Sifatni qadrlovchi Kareliya magazini mijozlari uchun двойка lar ikkamiz Turkiya mahsuloti bo'ladi. Zegna brendidan. E'tibor qilamiz, logotiplar ham tushirilgan. Холодок materialda bo'ladi, yumshoqqina, yengilgina, yakasiz. Trikolar ham свободный roq, dim узкий emas. Giysangiz, eningizda umuman boyoqi bilinmay turadi. Giyishga e'tibor berasizlar, dim chiroyli narsa. Oq цвет i bor, oqni trikolari синий bo'ladi. Xohlasangiz yana темно синий sidan ham bor. T ham shu bir xil bo'ladi ikkisi. Keyin qorasi. Обязательно trikosi ham qora bo'ladi. И keyin Hermesdan bor. Buni brenddan ko'p odam yaxshi ko'radi. Odam trikolari темно синий bo'ladi. O'zini logotiplari ham tushirilgan. Размер larına keladigan bo'lsak, S dan 2XL bo'ladi. Доставка kerak bo'lsa, telefon qilinglar, доставка qilib beramiz. Narx bo'yicha qiziqsangizlar, плюс belgisini qoldiringlar, javob beramiz. Sizlarni magazinimizda kutib qolamiz.